Surxondaryolik fuqaro masjidda sobiq hamkasbini pichoqlab o'ldirib qo'ydi. Bu pichoqbozliklar challengega aylanib ketdimi? Mana hammamiz sevib iste'mol qiladigan lays chipslarimiz. Xitoy shu ketishda bir baloga grifttor bo'ladi. Uning ustiga vazni 10 tonna keladigan meteorit tushdi. Osmondan yonib kelayotgan ulkan shar hammani yuragini chiqarib yuborayozdi. Kimdir erkak bo'lib tikilib turdi, kimdir yashirindi. Naqd 29 lahza yongan shar yerga gumburlab tushdi. Odamlar qiyomat qoyim boshlandi deb o'ylashdi, ammo nima qilishlarini bilishmas edi. Olimlar esa voqea joyiga yugurib qoldi. Aynan ular meteoritning og'irligi 10 tonna kelishini, u 10 gardus qiyalikda yerga kelib urilganligini aytishgan. Hozircha vayronalar va jabr ko'rganlar haqida ma'lumot berilmagan. Ayollar ham armiyaga chaqiriladi, demoqda Zelenskiy. Agarda Rossiya Qrim tarafdan hujum qiladigan bo'lsa, Ukraina erkaklarini ham, ayollarni ham armiyaga safarbar qiladi. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Avvalroq Qrim tatar xalqi majlisi jamoatchilik birlashmasi rahbari Refat Chubarov Rossiya Dneprning suv resurslarini yarim orol ehtiyoji uchun yo'naltirish maqsadida Qrim tarafdan hujum uyushtirishi mumkinligini aytgan edi. Zelenskiy voqealarning bunday tarzda rivojlanishini dahshatli deb atadi va bu yuz bermasligiga umid bildirdi. Aks holda katta urush bo'ladi. Biz hech qayerga ketmaymiz, hammamiz jang qilamiz. Barcha erkaklar ham, ayollar ham safarbar qilinadi. Bu Ukraina xalqi uchun yomon bo'ladi. Rossiya buni juda yaxshi tushunadi deb o'ylayman, dedi Ukraina prezidenti. Qrim Rossiya tarkibiga qo'shilganidan so'ng Kherson oblasti hukumati yarim orolning suv ta'minotini to'sib qo'yuvchi to'g'on qurgan. Mart oyida Ukraina bosh vaziri Denis Shmigal Qrim mamlakat tarkibiga qaytmagunicha Kiyev suv ta'minotini texnik jihatdan qayta tiklay olmasligini aytgandi. Voyaga yetmaganlarni majburlab ishlatganlarni jinoiy javobgarlikka tortish taklif qilindi. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi joylashtirildi. Mazkur loyihaga asosan Jinoyat kodeksi 148-3-moddasi voyaga yetmagan shaxsni majburiy mehnatga jalb qilish bilan to'ldirish taklif etilmoqda. Ushbu moddaga ko'ra voyaga yetmagan shaxsni uning sog'ligiga, xavfsizligiga va yoki axloq-odobiga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan ishlarga majburiy jalb qilish, bazaviy hisoblash miqdorining 50 barobaridan 100 barobarigacha miqdorda jarima yoki 1 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 1 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat voyaga yetmagan shaxsning sog'ligiga o'rtacha og'ir shikast yetkazilishiga sabab bo'lsa, 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 1 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat voyaga yetmagan shaxsning sog'ligiga og'ir shikast yetkazilishiga yoki boshqa og'ir oqibatlarga sabab bo'lsa, 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bundan tashqari Jinoyat kodeksining 216-1-modda g'ayriqonuniy jamoat birlashmalari va diniy tashkilotlar faoliyatida qatnashishga undash 2 qism bilan to'ldirilmoqda. O'sha harakatlar voyaga yetmagan shaxsga nisbatan sodir etilgan bo'lsa, 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Morgenshtern O'zbekistonga safari uchun qancha pul sarfladi? Rossiyalik reper Morgenshtern o'ziga tegishli Mercedes avtomobilini O'zbekistonga olib kelib, buxorolik yigitga sovg'a qilish uchun qancha pul sarflaganini aytdi. U bu haqda o'zining YouTube kanaliga joylashtirgan videosida ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, u bojxona to'lovlaridan tashqari avtomobilni samolyotda olib kelish uchun qariyb 56 million so'm sarflagan. Bundan tashqari, artist avtomobilning Rossiyada berilgan davlat raqamini O'zbekiston davlat raqamiga almashtirish uchun ham pul to'lagan.
Morgenshterning ta'kidlashicha, qator qoidalar bois avtomobilni O'zbekistonga olib kirish qiyin bo'lgan. Eslatib o'tamiz, rossiyalik taniqli reper Alisher Valiyev Morgenshtern Instagram'da tanlov e'lon qilgan. Tanlovga qo'yilgan super yutuq Mercedes-Benz avtomobili buxorolik Azim Abdullayevga nasib qilgandi. Avvalroq Davlat bojxona qo'mitasi matbuot xizmatidan olingan ma'lumotga ko'ra, Morgenshtern Mercedes-Benzni O'zbekistonga olib kirish uchun jami 340 million so'm bojxona to'lovlarini to'lagani ma'lum bo'lgan. Buxoro shahar prokurori: "Menga hech qanday tazyiq yoki bosim bo'layotgani yo'q." Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilovning ijtimoiy tarmoqlar orqali prezidentga murojaat qilib, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshov hamda bosh prokuraturaning ayrim amaldorlariga nisbatan bir nechta ayblovlarni ilgari surgani haqidagi chiqishlari ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'lgan edi. Keyinchalik o'ziga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazilayotgan chog'ida qonundan yashirinib yurgani haqidagi xabarlarni rad etib, bu sa'y-harakatlar o'ziga nisbatan uydirma va shunchaki uyushtirilayotgani, qonundan yashirinmaganini bildirgan edi. To'g'ri, men o'zimga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazayotganlarning chaqiruvidan bosh tortayotganimni tan olaman va xizmat tekshiruvlari odilona, xolisona o'tkazilishini so'raganman, xolos, degan edi u. Joriy yilning 2-dekabr kuni xizmat tekshiruvi o'tkazilishi sababi bilan vaqtincha xizmat vazifasidan bo'shatilgan Jasur Fozilov Respublika idoralar aro komissiyasi o'rganuvlari natijasiga ko'ra 20-dekabr yakshanba kunidan boshlab emas, balki 21-dekabrdan yana faoliyatini davom ettirishga kirishgani haqida to'xtalgan edi. 24-dekabr kuni esa ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumot hali rasman tasdiqlanmagan deya Buxoro shahar prokurorining ishdan bo'shash to'g'risidagi ariza yozgan haqidagi xabar ko'pchilikni bu kutilgan holat degan xulosaga keltirdi. Holatga oydinlik kiritish maqsadida telefon orqali Buxoro shahar prokurori o'rinbosari bilan bog'lanildi. O'rinbosar Jasur Fozilov ayni paytda fuqarolar qabuli bilan shug'ullanib, uning o'zi ish joyida ekanligini ma'lum qildi. 24-dekabr kuni men o'z ish stolimda o'tirib, odatdagidek faoliyatimni davom ettirayotgan paytimda Buxoro News orqali o'z ixtiyorim bilan ishdan bo'shash to'g'risida ariza yozganim haqidagi xabarni o'qidim. Buxoro News'ning bu bilan bir emas, bir necha marta asoslanmagan va tasdiqlanmagan xabarlarga tayanayotgani meni hayratlantirmoqda, xolos. Menga va ish faoliyatimga nisbatan hech qanday tazyiq yoki bosim ham bo'lmayapti. Men o'z ish joyimdaman, faoliyatimni davom ettirayapman. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga bunday xabarlar mutlaqo noto'g'ri ekanligini bildiraman, dedi Buxoro shahar prokurori ko'p o'tmay biz bilan telefon orqali suhbatda. Eslatib o'tamiz, Fozilov ishdan ketgani haqidagi xabarni bosh prokuratura ham rad etgan edi. Jamoat transportida naqd pul to'lash amaliyoti bekor qilinmaydi. Toshkent shahrida jamoat transportida harakatlanish uchun yo'l kirani naqd pul shaklida to'lash amaliyoti bekor qilinmaydi. Bu haqda Toshkent shahar transport boshqarmasi boshlig'i Anvar Jo'rayev ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, tegishli qaror yo'lovchilar tomonidan ko'plab shikoyatlar sababli qabul qilingan. Bundan tashqari, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi yo'l kirani naqd pulda to'lash tartibi bekor qilingan taqdirda yo'lovchilar huquqlar buzilishini qayd etgan, chunki bu fuqarolarni tanlash huquqidan mahrum qiladi. Naqd pul to'lovlari validatorlar orqali amalga oshiriladi, an'anaviy chiptalar o'rniga chek beriladi. Anvar Jo'rayevning aytishicha, yanvarda bosqichma-bosqich transport kartalariga o'tish uchun Tosh shahar transxizmat oylik yo'lovchi chiptalarini sotuvini davom ettiradi. Chiptalar bugungi ko'rsatkichning 50% miqdorida sotuvga chiqariladi. Eslatib o'tamiz, avvalroq tarmoqlarda jamoat transportida naqd puldan butunlay voz kechilish haqidagi xabarlar tarqalgan edi.